Favora oilaviy restorani tomonidan ajoyib aksiya ham o'tkazilmoqda. Ushbu aksiyada ishtirok etib, super sovrin Spark avtomobiliga ega bo'lishingiz mumkin. Aksiyada ishtirok etish shartlari juda ham oddiy. Restoranga kelib, 1 million so'mlik ovqatlaning va har 1 million so'm uchun bitta imkoniyatga ega bo'ling. Spark avtomobili va yana ko'plab qimmatbaho sovg'alar sizniki bo'lishi mumkin. G'oliblar shu yilning 27-dekabr kuni soat 21:00 da restoranimizda aniqlanadi. Bu imkoniyatdan ham unumli foydalaning.